Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun sizlar bilan biz Real Madridning asosiy o'yinchisi Jud Bellinghamni olamiz. Xo'sh. Oyat sapalcha qizil qo'ydik. Dembele qulfda, buni baribir ololmayman. Chunki Jud Bellingham o'tiribdi bu yerda 2 soat bu olishga. Osman Dembele. Qani, hayb bo'lmasa biz asosiy ishga o'taylik. Qani, ketdik biz. Jud Bellingham. Internetda nosozlik va biz oldik. Jud Bellingham. Wow, chiqib kelishlari juda ham ajoyib. Bu menimcha bunisi yil 85 bo'lsa kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. Bundan bitta bosib ko'ramiz. Internet chota ishlamayapti taqdigini. Oh, ana. 63 ga keldi, bosib beramiz. Buni nima qilamiz? Necha tamom mana. Bitta kuchaytirib qo'yamiz. Mana Vinin 95 velosipedi. Yaxshi, bonus kuchaytirilgan ham belli. Klanlarimiz 1 million ham bo'lib oldi. Молодцы. Mana shunaqa gaplar. Tamam, mana shuni aytmoqchi edim va biz Bellinghamni qo'yib ham oldik bu yerga. Pedri charchagan. Bellingham. Ko'rib reaksiyasiga beraylik.